Nimaga ertalabdan beri po'xta ishini qilyapmiz? Ha, bo'xti ishidan boshqa narsaga yaramaganingdan keyin qilasanlar-da. Qilmaymiz, jonimga tegdi. Sassiq bo'lsa ham qilasanlar. Qishda isitib o'tirishni bilasanlar sandalda hammang. Aka, bu tez qilib tashlaylik. Akalar, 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 singlimizni xafa qilishdi. Yana ulgurmadik. Nuqul bizlarni oldi o'rtashaveradi. Молодец, солнышко. Ashet kayfda ana. Dadajon, tort pishirdim. Oh, ona qizim rosa shirin tort pishiradi-da. Akalangni ko'rmadingmi? Yeb ko'ring, ko'rmadim. Rosa shirin ekan, o'zing yever, akalang qayda ekan? Yeng dedim. Ha, ona qizim erkaliging yoqmaydi-da. Loydan ham shirin chiqar ekan tort, 3 kundan beri loy yeyapman. Oshmasin. Nima uchun man qilishim kerak? San ishing bo'lgan aka, o'zing tozalasan-da. Нет, bu солнышко emas. A, kim qildi unda? Opa, chochimni o'rib qo'y. Opa, aka bo'ladi. Aka, chochimni o'rib qo'y. Ya, savimga tegma, nima qiz bola ko'ryapsanmi? Bor talaymi oyna? Tur yo'qol. Rahmat, opa. Arzimaydi. Opa? Qayerdaymi? Ha, miyani qatig'ini chiqarma, ma'rib, qaytar dunyo ko'rasan hozir. Hopa.